Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga dunyoning eng omadli, eng muvaffaqiyatli insonlardan biri, Alibaba asoschisi Jek Maning so'zlarini keltiraman. Sizlarga video yoqsa, like bosish va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Pulni ko'paytirish hozirda unchalik qiyin ish emas mening nazarimda. Ishoning menga. Mening yoshlarga beradigan maslahatim, bu mening o'zimga ham beradigan maslahatimdir. Bu shuki, hech narsa oson emas. Hech narsa tekin qo'lga kiritilmaydi. Agar siz hayotda muvaffaqiyat qozonishni xohlasangiz, avvalo buning badalini to'lab qo'yishingiz kerak. Agarda siz 25 yoshda bo'lsangiz, unda xavotirga o'rin yo'q. Bu yoshda qilingan har qanday xato sizga ajoyib bir tajriba yoki foyda bo'lib qaytadi. Shuning uchun men o'zimga va yoshlarga shuni aytamanki, 20 yoshgacha yaxshi ta'lim ol. Agar tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan bo'lsang, tajriba to'pla. 30 yoshgacha bo'lgan vaqtda kimgadir ergash, biror bir kichikroq kompaniyaga bor. Bordi-yu o'rtacha kompaniya bo'lsa, bu undagi ish jarayonini o'rganish uchun ajoyib imkoniyat. Chunki unda sen bir katta mashinaning bir bo'lagi hisoblanasan. Biroq qachonki sen kichikroq kompaniyaga borsang, sen undan zavqlanishni, maqsad tomon borishni o'rganasan. Sen ko'plab ishlarni bir vaqtda bajarish ko'nikmasini olasan. Shuning uchun ham 30 yoshgacha sen qanday kompaniyaga borishing emas, aksincha qanday odamlar bilan ishlashing muhim. Bu juda muhim. Yaxshi yetakchi senga yaxshi dars bera oladi. 30 yoshdan 40 yoshgacha sen uchun juda to'g'ri qaror qabul qiladigan payt hisoblanadi. Chunki bu davr sen o'zing uchun ishlaydigan vaqtdir. Agarda tadbirkor bo'lishni niyat qilgan bo'lsang, 40 va 50 yoshdan oldin esa shu paytgacha erishgan tajribang asosida o'zing bilgan sohada ishlashing lozim. Boshqa bir yangi va o'zing tajribasiz bo'lgan sohaga sakrama. Bunga kech bo'ladi. Sen muvaffaqiyat qozonishing mumkin, lekin sening umring poyoni ko'rsatkichi juda yuqori bo'ladi. Shunday ekan, 40 yoshdan 50 yoshgacha bu haqda to'g'ri qaror qabul qil. Qanday qilib o'zingni tajribaliman degan sohaga bor e'tiborni qaratish mumkin? Lekin 50 yoshdan 60 yoshgacha tajribangni yosh avlod bilan bo'lish. Chunki ular sening ishingni sendan yaxshiroq bajarishi mumkin. Shuning uchun bunga ishongan holda ularga suyan, ularga investitsiya kirit. Xullas 60 yoshdan keyin esa vaqtingni o'zing uchun sarf qil. Sohil bo'yida, quyosh nurida. Chunki o'zing uchun nimadir o'zgartirishga kech bo'lgan bo'ladi aslida. Bu mening yoshlarga maslahatim. 25 yoshdamisan, xato qilishdan qo'rqma. Xavotirlanma, sen yiqilasan va qayta tura olasan. Yiqilasan, turasan. 25 yoshda bu jarayondan zavqlan. Men o'tgan yili 867 soat vaqtimni samolyotda sayohatga sarfladim. Men qattiq ishlayapman. Mening jamoam qattiq ishlayapti. Biz 18 yilda boshqa bir normal kompaniyaning 70 yillik ishini bajardik. Ha, biz omadlimiz, lekin biz boshqalarga qaraganda qattiqroq ishladik. Biz umuman tinch va bemalol uxlamadik, kechayu kunduz. Hech narsa tekin emas va hech biri oson emas. Oson degani sening boshqalardan farqli fikrlashing, boshqalardan boshqacharoq ishlashingni anglatadi. Bu mening maslahatim, hamda har kuni o'zimga o'zim takrorlaydigan so'zlarimdir. Bugun qiyin, ertaga bundan ham qiyinroq bo'ladi. Lekin ertadan keyingi kun chiroylidir. Lekin ko'p insonlar ertaga taslim bo'lishadi. Sen juda qattiq ishlashing kerak. Har bir qiyin kunda, murakkab vaziyatlarda sen duch keladigan muammolar seni bunga tayyorlaydi. Qachonki sen maktabni tugatganingda, sen o'rganishni endi boshlagan hisoblanasan. Agarda sen magistr yoki doktorlik diplomini qo'lga kiritgan bo'lsang, bu shunchaki ota-onang 4 yil davomida pulini to'lab olib bergan bir sertifikatga o'xshaydi. Sening haqiqiy mashaqqating, haqiqiy hayoting o'qishni tark etganingda boshlanadi. Haqiqiy imtihon, haqiqiy test boshlanadi. Buni hayot deydi. Xo'sh. Aytganimdek, sen bir narsada omadlisan. Agarda talaba bunga dosh bera olmasa, dunyoning 99.9% aholisi ham bunga dosh bera olmaydi deganidir. Faqatgina senda bu ishonch bor. Sen kelajak sinovlariga qarshi tura olasan. Pulni ko'paytirish menimcha unchalik qiyin emas hozirgi kunda. Menga ishoning, atrofimizda juda ko'p pullar mavjud. Odamlar aqldan ozyapti.
Hamma joyda pul. Faqatgina senga kerak bo'ladigani yaxshi jamoa, yaxshi maqsad, yaxshi reja va yaxshi hisob-kitob. Bular senda bo'lsa agar, senga pul kelishni boshlaydi deb aniq ayta olaman. Pul haqida o'ylama. Pul odamlarning orqasidan boradi. Odamlar o'z orzulari orqasidan borishi kerak va orzular ularning amalga oshishi uchun harakat qilinishi kerak. Qachonki o'sha narsa amalga oshsa, pulning o'zi keladi. Shu kunlar mening kitob yozishimni xohlaganim va Alibaba'ning 1001 xatosi nomli kitob yozishimga sabab bo'ldi. Biz juda ko'plab xatolar qildik va bu bizga berilgan eng yaxshi bahodir. Shunday ekan, siz xato qilishdan xavotirga tushmang. Maqsad bo'lsa, shunchaki o'z yo'lingizdan boring.